Assalomu alaykum. Elektromobil Bayes EU5 modeli sotiladi. 2019-yil ishlab chiqarilgan, 2000 km yurgan probegi, narxi 25 000 dollar aytilyapti. Rastamushka bo'lgan. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 826 62 22. The gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you